Muslimalarim, chin dildan arab tilini ixlos bilan o'rganish xohlaydigan muslimalarimga bu kursni tavsiya qilgan bo'lardim. Kurs narxi 229 ming. Manimcha, judayam zo'r narx qo'yilgan. Bemalol yaxshi o'rganib olsanglar bo'ladi. Oxirida sertifikatlar ham beriladi, muslimalarim. Eng qizig'i, 2 oy mobaynida bemalol arab tili harflarini to'g'ri talaffuz qila olasizlar. Instagram, Telegram sahifalarini qoldirganman. Xohlasanglar Instagramdan, xohlasanglar Telegram orqali bog'lansanglar bo'ladi. Nazorat judayam kuchli, oldindan aytib o'taman. Ustoz, ustoz yordamchisi sizlardan tez-tez xabar olib turishadi. Ya'ni harflarni qanaqa o'zlashtiryapsiz, qay darajada o'zlashtiryapsiz, darslarni, vazifalarni to'g'ri bajara olyapsizmi? Nazorat judayam kuchli. Bu degani yaxshi bilim ola olasizlar degani. Talab bor joyda bilim ham kuchli bo'ladi, inshaalloh.